Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va kuzatuvchilar. Videolarimiz davom etadi. Bugungi videomiz katta obyektlarda transheyn kabel uchun mo'ljallangan transheyn orqali kabel o'tkazish jarayonini kuzatasiz. Videomiz davomida yana ko'rishlaringiz mumkin. Bu kabel nere? Yine bu здание ni ko'rib turibsizlar. Yangi solinayotgan aeroport, katta aeroport. Так, shunga yetadigan transheyn провода katta kuchlanish yo'li shu центральный. Так. Avvalambor videoning boshidan necha провода o'tkaziladi. Shuni ko'rsatib bering, keyin necha o'tkaziladi. Videomiz davomida ko'rishlaringiz mumkin. Yine bu провода ni boshlanishi, bu провода 185lik. Bize bozorlardan olamiz-ku, 4lik bering, 5lik bering deb удлинитель yasamoqqa uyda. Bu kabel esa 185lik размер i. Так, 185lik deb aytiladi, 660 vattadan o'tkazadi. Bundan ko'p yine ruloni bilan yotibdi. O'rtoqlar, avvalambor buni tegi quyiladi, keyin chayga tashaladi. Tashalgandan keyin bunday провода proyektda nechik yozilgan bo'lsa, размер i to'rvani shu shaklda to'rva tashaladi. Ko'rib turganlaringizdek, yine bu to'rvada olib провода o'tmagan. Yine bunda faqat pastki tomonida o'tgan 6 провода mi, 4 провода o'tkazdik. Ha. Savol tug'iladi, bunday 50 metr yoki 100 metr ishlatib o'tiradilar to'rvani ichidan. Bu og'ir bo'lsa, ichiga alyumin yoki bo'lmasa mis bo'lsa, albatta bir odam o'tirib bo'lmaydi. Hozir ko'rsataman. Uch to'rvani ichida sim bor, sim joylashgan. Провода ina bu колодец ni aryon tomoni заводской ishlangan. Shundan akkalinadidan ichon tarafda sim chiqib turibdi, shunga boylanadi mahkam. Keyin aryon tarafda bir odam, ikki odam tortadi simni. Bu uch odam yetalab berib turadi. Bir odam ina u rulonni ochib turadi. Yine zamonaviy elektr провода ni колодец i. Так, hozir ichini ko'rsataman yine. Ko'rishlaringiz mumkin, ichida sim chiqib turibdi yine. Sim hamma ichida bor sim. Simi ildiriladigan tortiladi. Yine bu rulonni olib qog'ozlar, plyonkalar olinmadi, ko'rishlaringiz mumkin. Yangi kelgan. Yana заводской narsa bor ekan. Yozilgan yine bering hammasi. 1 X 185 MK1 Rekar. O'rtoqlar, yine bu shlankani ulaydigan mutdi. Ko'rishlaringiz заводской mutdi. Yine bu yerdan bor, yine sal ochiladi. Tortilajak bo'lsa, olinajak bo'lsa, ikki yon tarafida knopkasi bor. Kabel keladidan shunday колодец ga kirib, to'g'ri bani aylanib ketadi yine. To'g'ri yine u kompressorni elektr stansiyaga boradi. Yarim yine bu здание ga kiradi da. Bu ne gap bo'lib yotibdi, ko'raylik qani. O'rtoqlar, videoni o'tirib bermang. Так, o'rtoqlar, hozirgi aytgan yerime geldik yine. Bir de траншея kotlovan ishlari davom etmoqda. Ko'rishlaring uchun texnikalar turibdi. Bu o yer tekizlanadi, трамбовка urilgandan keyin ustidan sakkiz yoziladi toshni ustidan, keyin armaturda karkas do'kuladidan proyekt bo'yicha ustidan 20 sant quyiladi. Shu ko'rib turganlaringiz, yana ustidan so'ng obyekt quriladi. Bu yerda elektr stansiya bo'lsa kerak, bilmayman, lekin aniq proyektni qarab ko'rmadim. Inabon tarafda yana buni ustidan tok yo'llari ustidan o'tgan. Bu колодец niki bo'lsa kerak, bu issiqlik to'rvasi desa, aryandan o'tirildi u. Aryan tarafdan keldi u issiqlik. Bu 1500lik to'rva колодец, общий aeroportni колодец i o'tishi ham mumkin bu yerdan, bilmayman. Hozircha balkim keyingi videolarimda aniqlab aytishim mumkin. O'rtoqlar, videolarimiz davom etadi. Videolarimizga like bosing, obuna bo'lmagan bo'lsangiz kanalimga obuna bo'ling.